Assalamu alaikum aziz yurttaşlar, aziz obunachilar. YouTube kuzatuvchilari, mana xudo xolasa navbatdagi hammamiz ham bitdi. Sizlarga hozir boshdan hamma yo'ni tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Agar videolarimiz yoqsa bitta-bittadan like bosib bersizlar. Do'stlaringizga ham ulashib qo'yishni unutmanglar. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom etib tursanglar, xudo xolasa keyingi videolarimizda bundan-da chiroyliroq qilib hammamlarni chiqarishga harakat qilamiz. Xo'p bo'lmasa o'ng qo'l tomondan boshladi mana. Xo'p, eshikdan kirganda mana o'ng qo'l tomonda mana tahoratxona. Kichkinagina tahoratxona joylashgan mana. Chuqurligi 35 cm mana. Suvni yoqsanglar mana. Umuman sachramaydi, tahorat mustahkam bo'lishligi uchun chuqurroq qildik mana. Shunaqa ko'rinishda tahoratxonamiz mana. Kafillarimiz mana xudo xolasa hammasi bir xilda qo'yilgan. Tahoratxonaning tepasiga mana balatroq qilib veshilka o'rnatdik. Keyin buyam sochiq pochiq ilgani, mana bunga ham sochiq ilsa bo'ladi. Ko'rib turibsizlar. Endi bu yerimizga mana karobkasini o'rnatdik. Tok elektrik karobka. Hop, pataloyimizga kelgan bo'lsak, pataloyimiz mana vagonka bo'ldi. Vagonkadan oldin utuplitr bo'lgan. Bunni devoru pataloy utuplitr bo'lgan. Vagonka bo'ldi, vagonka. Taxtani gurun topkasidan berdik, ikki sulo lak berdik, mana shu holatga keldi. Xo'p, bu yerimizga mana kir mashinani ustunovka qilib berdik, o'rnatib berdik, mana kir mashina razvedkasini ham o'rnatib ketganmiz. Bu tomonimizga manzarali qilib kafellarni bosganmiz mana. Tayi toshli, mayda-mayda toshli mana, ko'rib turibsizlar. Tepasi mana baliqlar, shunga o'xshash mana. Patalik ko'cha. Xo'p, polimizga keladigan bo'lsak, toshbaqa desem bo'ladi, bu poldi mana kafelni ko'rib turibsizlar mana. Shu kafelimizdan bosganmiz. O'rtaga bitta trap qo'yganmiz. Endi poldi yuvgani, suv sachraydi, boshqa bo'ladi. Shunga bitta trap qo'yib qo'yganmiz. Bu trapimiz o'zida suv ushlab turadi, ozroq, oz miqdorda suv ushlab turadi. Sababi havo qaytmasligi uchun, havo kanalizatsiyadan kelgan hidli havo bu hammomga urmaydi. Bu trapimiz ham xuddi shundan. Hop, bu yerimizga mana vanna o'rnatganmiz mana, ko'rib turibsizlar. Vannamizni mana shu holatda mana vannalar. Mana ya bemalol yotib olib, ko'pinglar to'ldirib, mana qarab olib baliqlar tomosha qilib, mana bemalol ko'pinglar suvlar qilib to'ldirib oladi, bir mazza qilib cho'milsa bo'ladi. Xo'p, bu yerimizga mana dush qilib qo'yganmiz mana tepaga mana. Ko'rinyaptimi mana? Burchagimizga mana sovun shampun qo'ygani. Mana bunaqa ularni o'rnatib qo'yganmiz. Bu yerimiz mana dush. Hop, og'zi yaqib ko'rsataman mana. Naporlar ham o'z joyida, chunki davlina motor qo'yilganligi uchun napori yaxshi mana. Mana napori. Napor vashi chotki napor. Xo'p, bundan keyin mana hamma biladi, mana buni yopib qo'yadida suvni to'ldiraveradi, ortiqcha suvlar mayidan tushib ketadi, bundan ko'paymaydi, u ham kanalizatsiyaga ulangan, bu yerdan tushib ketadi ortiqcha suvlar. Xo'p, bu yerimizga parovoz o'rnatdik. Atablinasi anaqa katyoli tashqarida mana portchiga nariyog'ida tashqarida. Zavodskiy Ariston 50-talikidan tozasidan, rossiyskiysidan o'rnatdik mana. Bularni hammasini kontrol kran bilan mana bekitib qo'ygan shtobi mana bu shlyankalar. Vaqtlar o'tib bir suv qo'yib yuborish mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Kontrol kranni bekitiladi, shlyankasi almashtiriladi. Ko'rib turibsizlar mana, bu yerimizga razvedka qo'yganmiz mana. Bu yerimizga mana bu holatdagi rakvinalar qo'yib qo'yganmiz. Hozir hammomimizni sinayotgandik, shunga mana deraza ayna tellab qopdi mana. Bu aynamiz sensorli ayna mana. Bunda yoqasizlar mana ko'rinaveradi mana. Sensorli mana. U hammomda ishlatganimiz uchun uje isib ketdi bu, tellab ketdi. Mana bu aynani o'zini quritadigani bor mana, spiraldan bitta bosib bo'lsa o'zini ma'lum bir miqdordan keyin o'zini quritib, anaqalarini qurtib yuboradi mana. Spiralni yoqib qo'ydim. Yonida soati bor. Soati.
Spiral, soat mana bu, mana. Svetini o'chirib qo'yadi. Ko'rib turibsizlar mana. Shu holatda mana spiralda ham o'sha o'rni chiqdi mana. O'rtada mana spiral o'rni chiqdi, o'sha quritayapti mana spiral. Mana. Shu holatda bo'lyapti mana. Ko'rdingizmi mana soqol poqol olgan, bir sovun pon qo'ygani, joy qilib qo'yganmiz mana bu yerga mana. Bemalol sochiqlarni ilinaveradi. U razvedkadan bu aynakdan foydalanaveradi. I soqol poqol olgani mashinaga tiqsa ham bo'ladi. Ko'rib turibsizlar mana xuddi shu holatdagi hammomimiz mana. Videolarimiz yoqsa bitta-bittadan like'ni ayamaysizlar xudo xolasa. Bitta-bittadan like'ni bosib kanalimizda yangilar ekranni o'ng tomonida pastda podpisatsiya so'zi turadi. Shuni bir marta bosib qo'ysangizlar kanalimizga obuna bo'lasizlar va biz qo'yib borayotgan videolar sizlarga birinchilardan bo'lib borib turadi. Sizlar esa birinchilardan bo'lib ko'rib borish huquqiga muyassar bo'lasizlar aziz yurtdoshlar. O'z fikringizlarni va hammomga bo'lgan baholaringizni bemalol kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. Do'stlaringizga shunday bir hammom qurdirmoqchi bo'lgan akalarga, katyo, umuman santexnika ishi bo'lma ishini qildirmoqchi bo'lgan akalarga hammasiga jo'natib qo'yasizlar videoyimizni. Mana aziz yurtdoshlar, xudo xolasa usta xizmati mana usta xizmat deb ekranga yozib qo'yaman telefon raqamlarini. Butun O'zbekiston bo'ylab usta xizmatimiz bor. Oldinroq zakaz berib qo'ysanglar, shu bo'shashimizga qarab borib qidiramiz xudo xolasa. Mana kimga qanday desa, xuddi shunday qilib mana. Mana o'zi mana spiralni yoqib qo'ydim, tepani quritdim mana. Mana. Bemalol quridi mana tepa. O'chirib qo'ysak ham bo'laveradi. Svetni ham o'chirib qo'yamiz. Mashta. Hop, kirmoshinani ham bir reklama qilib qo'yay, kirmoshinani ham Samsung kirmoshinasi. Mana inverter motor. Inverter degani endi o'zida dinamo bo'ladi. Tushunmaganlar uchun yana bir bor aytib o'taman. O'zining ichida dinamo bo'ladi. Qishloq sharoitida qishki kunida tok pasayib ketsa ham o'zini dinamodan tok ishlab chiqarib, bemalol past tokda ham, past kuchlanishda ham ishlaveradi. Hop, tarozlari bor ichida. 10 kilo yuk solsangiz, 6 kilolik bu, 6 kilo yuk solsangiz, 6 kiloga yarasha suv tortadi. Ortiqcha suv tortib yubormaydi. Uzun tarozisi bor. Shunga yarasha suv tortadi. 14 ta buniki 12 ta ekan. 12